endi men bitta mavzuni jumani oxirida gapiraman odamlar ko'p bo'ladi degan nima <imle> bo'lib yozib qo'yandim <imle> bunga sabab yaqinda akamlarni uyiga bordim <imle> akamlarni <imle> uyiga borib o'tiribman jiyanlar multfilm ko'ryapti aql voy degan kanal bor ekan buni bekorga oxirini voy deb yozmagan ekan dedim <imle> aql voy oxiri voy buni nimaga <imle> bunaqa deyapti desangiz men <mim> haligi yerda g'olibham oh, bir soat o'tirdimda endi televizorga termilib akamni kutib o'tiribman jiyanim bir soat ichida boshqa kanalga olmay faqat o'shani ko'rar ekan ko'rib o'tiribman bitta multfilm bo'ldi ikkinchi multfilm boshlandi uchinchi multfilm hammasi se deyarli sehr jodu shu e tarbiyami shu sehrgarlarni mutfilmni ko'rsatib qo'ysak ertaga hamma cho'pak davolb palon bo'l piston bo'l deydigan bo'lib ketadi unaqalar nimaga yosh bola u zangori ekran tagida o'tiribdimi har bir qo'yilgan materialni tagida bir urg'u bor bir g'oya yotadi bekordan bekor hech narsa ishlab chiqarilmaydi o'sha ko'rilyapti turgan multfilmni ham g'oyasi shunaqangi bo'lishi kerakki yaxshilik birovga yordam dushmanchilikni oxiri voyligi shunaqa narsalar o'rgatish kerak ha erda bir hindistonda ikkita qizi bor ekan farishta ekanmiz birov qiynalib qolsa shvabra bir nimalar desa haligi yetib kelar ekanda haligilarni aytganini paydo qilib berar ekan yordam berib qaytib ketar ekan jiyanimni sekin nima qilib nima qilib ko'rsam u ham nima aytyapti qo'lida ruchkami qalami bor ekan bunday qilib turib fitin desangiz nima bo'lib ketadi deyapti yo'q bu hozir sizlarga kulgili tuyulyapti men ichim achigandan gapiryapmanda yosh bola ongi aqlvoyni tagida o'tiribdi ota onalar shuni tagiga o'tkazib qo'yamiz shuni ko'rsa tinch o'tiradi a u sehr jodi multfilm ko'raversa sehrgarlar mamlakati sehrgarlar moshinasi sehrgarlar tayog'i paloni pakuni deb o'tiraversa u yosh bola kelajakda juda mutaxassis folbin mu bo'lib şey? ea bu folbinni oxiri kufrku bu o'shaning uchun muhtaram ahli jamoa bu televideniyadagi odamlardan agar tanish bilishlaring bo'lsa telefon qilib shu aqlvoyni qo'yyapsizlar ekan domla aytishdi biz ham shuni ko'rdik rostdan ham shunaqa sehr bunaqa multfilmlar qo'ymanglar denglar sizlarni haqlaring bor televideniyadan so'rab olishga chunki yosh bolalar uchun xosatan kanalmi o'sha biz talab qilib olishligimiz kerak chunki shu davlat fuqarosimiz nima qo'yasan sehrgarlar multfilmini ha ellikka kirgan odam adashib ketyapti sehr bu yosh bola miyasi buzilib bo'ldi <melodicolo> u endi shu muhtaram mahlidjon o'sha aql va degan nimani o'chirib tashlanglar isloh <melodicolo> bo'lmaguncha ko'rsatmanglar uni turkiyani serialidan ham battar zarar tegadi uni ovqat yemay ko'radi yosh bolalar to'g'ri ovqat yemay ko'radi uni gapingiz qulog'iga kirmaydi uni mana o'zii shu o'sha bo'lgan voqeada jiyanimga dadasi o'chirib turing amakingiz namoz o'qiyapsiz e dada zo'r joyga keldi deb ko'rmaydi o'sha sehr multfilm o'sha ongi rivojlanib bo'lgan shunda sizlarni ogohlantirib qo'yyapman ertadan keyin sehrga muhabbatli farzandlar bu yurtda yetishib chiqadigan bo'lsa bu yurtda xohlagan odam kelib besh o'n so'm pulga darvozasini ochib buzib yo'q qilib ketishga kuchi yetadi sehr bilan umri o'tib ketadi odam saqlanglar yoshlaringni alloh taolo qur'onda aytyapti ey iymon keltirgan bandalarim o'zingizni va ahil oilangizni shu yosh bolalar ham shu ahli oilangiz bolalaringiz yoqilg'isi insonlar va toshlardan bo'lgan do'zax olovdan saqlanglar deyapti mana shu folbingarchilik sehrgarchilik odamni do'zaxi bo'lishiga sabab shu shundan saqlaylik bolalarimizni ha multfilm ekan deb tarjima qb yani qo'yavermaslik keraku ishqilib shu muhtaram ahli jamoa sal kirishib ketib qolsam qizib ketib qolaman xona ham isib ketib qoldi